Mikser, сковородка, choynak, yo'l sumkasi, 1 millionlik sertifikat, пылесос. Demak, do'stlar, barcha ushbu sovg'alarni yutib olishingiz mumkin. Buning uchun 6 dekabr kuni bo'lib o'tadigan mega forumimizga barchangizni taklif qilamiz. Ushbu ajoyib tadbirimizda nafaqat ushbu sovg'alarni, balki qimmatbaho bilimlarni va o'zingiz uchun yangi tajribani bilib olishingiz mumkin. Barchangizni 6 dekabr kuni Uzexpo Centerda kutamiz. Chiptalar sotuvda. Ulgurib qoling. Aziz, to'xtang, to'xtang, bu hali hammasi emas. Bizda yana ko'plab sovg'alar tayyorlangan. Sevimli ifor va krem. Sog'lomlashtiruvchi kokteyl va vitaminlar. Jardani Gold to'plamlari va yana ko'plab sovg'alar.